Ahirgi dardga boshlandi. O'rinda hozirgina nihoyasiga yetgan finalda mag'lubiyat yozilgan sportchimiz Jarqo'rg'onlik Shermuhammad 3-chi o'rin sohibi Bekmurod Jagirov g'olib esa Muhammadkarim Xurramov mana Muhammad Rahimov hamda Bektemir Oltiboyevga ot sovrin 3-chi o'rin sohiblariga demak ot sovg'a qilindi. G'olib Muhammadkarim Xurramovga viloyat hokimligining nomidan avtomobil Damas avtomobili kaliti topshirildi. G'olib va sovrindorlarni barcha sport muxlislari va xodoshlarimiz nomidan qutlaymiz. 81 kilogram ortiq vazında 90 dan ortiq kurashchilar kurashdi. Birinchi o'rin uchun bitta sizni guruhingizda o'zida 40 dan ortiq polvonlar bor. Endi guruh bahslari qiyin bo'ldimi yoki final qiyin bo'ldimi? Endi nima deydi, har doim final bahs qiyin bo'ladi, chunki deganda unda shu vaznda ikkita zo'ri yetib keladi. Shermuhammad o'zimni do'stim, o'rtog'im, yoshlikdan birga kurashib, trenovka qilib katta bo'lganmiz. Do'stim ham bugun juda chiroyli kurashib, chiroyli kurash ko'rsatdi. Surxondaryoda u ham tengsiz sportchiligini o'zini yana bir bor bu yerda ko'rsatdi. Ikkinchi marta finalda duch kelsangiz, keyingi musobaqalarda Shermuhammadga omad tilayman. Xudolasa keyingisi oltin bo'lsin. Bugun sizni mana g'olib sifatida tabriklar aytishingizni vaqtdoshlarimiz, kurash muxlislari kutib turibdi, ularga tabriklaringiz. Avvalambor Navruz bayrami bilan butun yurtdoshlarimizni, Surxondaryo xalqini hammasini tabriklayman. Bu yilgi Navruz bayrami hammamizga bu yangi yil bayrami hisoblanadi. Yangiliklar, yangi omadlar olib kelsin, hammani shu ishiga rivojini bersin.